qolgani shart emas, qo'shiqchiga. Ya'ni ajdodlari merosini ochib berish. Xalqqa yetkazib berish. Xalqqa yetkazib berish. Ochib tushuntirib. Masalan, bizlarda maqom aytadigan, mumtoz qo'shiqlarimizni aytadiganlar ko'p. Lekin xalq hech narsa tushunmaydi. Shu endi qo'shiqchini mahoratidan, ustaligidan maza qilib eshitadi. Faqat so'zlarda nima deyilyapti, ma'nosi nima tushunmaydi. Aha, tushunarli. FM Riziki 7 Vodiy sadosi radiosi va Zo'r TV kanali taqdim etadi bu siz bilan loyihasi. Assalomu alaykum. Loyihamizning bugungi mehmoni zabardast ijodkor Rustam G'oyipov. Assalomu alaykum Rustam aka. Assalomu alaykum. Biz motor berilishidan oldin siz bilan suhbatni boshladik va menga ochig'i shu mavzuni davom ettirish qiziqroq tuyuldi. Qo'shiqchi uchun muhim narsa ana shu boy merosimiz, ijodkor ota-bobolarimizni bizga atay bizga tayyorlab ketgan xazinalarni ochish, xalqqa ochib berish. Shu mas'uliyatni bir qismi qo'shiqchida ham bor deb bilaman. Albatta. Qo'shiqchining zimmasida bir qismi shu mas'uliyatni. Albatta, xalqimiz ichida olimlar ko'p, yaxshi ustoz shoirlar bor. Ular qatorida qo'shiqchi ham ana shu mas'uliyatni bir qismini o'zining zimmasiga oladi deb bilaman men. Shuning uchun ana shunday bebaho bobolarimizning xazinasidan, so'zlaridan hozirgi xalqimizga yetkazib berish va iloji bo'lsa ochib berish. Ochib berish ma'nosida to'xtalmoqchi edim, chunki bundan oldin o'zingiz aytdingizki, xalq tinglovchi tushunmasligi mumkin. Shuni ochib berish, qanday qilib ochib berish kerak? Masalan, men bitta qo'shiq aytganman. Suf Eshon Sufi Allayor bobomizning qalamiga mansub. Kelay soqi muhabbat jomidan may xaridor ilkina bergin payopay. Xaridor ul erur juz niyati fard ko'ngil ko'ylagina yuqtirmaga egar. Buni oddiy xalqimizning ko'pchiligi tushunmaydi. Nima deyilayotgan ma'nosi? Aha. Men shuni endi 100% demasam ham bir 40%mi 30%ini ochishga harakat qildim ma'nosini. Mana hozir shu siz bilan gaplashib o'tirib foydalanib shuni aytsam sizga. Mayli. Kelay soqi muhabbat jomidan may xaridor ilkina bergin payopay. Xaridor bu oshiqlar. Soqi ana shu oshiqlarga yoqadigan narsalarni yetkazib beradigan. Masalan, kim dunyoga qiziqadi? Kim sportga qiziqadi? Dunyoga qiziqadiganlarga onovda milliard bo'pti, trillion yaqqa ketibdi, milliard bu yoqqa ketibdi, mana million bu yoqqa ketdi desa, ding etib eshitadi, qiziqib eshitadi shuni. Chunki uni hayotda maqsadi, murodi boy bo'lishda. A kimdir sportga qiziqadi? Masalan, u futbol chempionati bo'lib ketgan ekan, onov davlat komandasi bilan mana bu davlat komandasi o'ynayapti deb qiziqadi unga kimdir. Eng qizig'i 11 ta millioner futbol o'ynaydi-da, bu yoqda yana 11 tasiga qarshi o'ynaydi. Ular bir-birini yutadi, yutqizadi, bechora uyida chorno-beli deydi. Rangsiz televizor bor odam bitta chaynaga bor, boshqa ish qilasiz. Futbolni ko'rib o'tirib, agar unga yoqqan komanda yutmasa, televizor ham sinadi, eng oxirgi chaynak. Alo, 11 ta 22 ta millioner yana ketadi dam olishga. Oshiqlar esa oshiqlik to'g'risida gapirsa, suhbat bo'lsa. Xuddi ana sportga qiziqqanlar futbolga tashna bo'lib qaraganda yoki dunyoparastlar dunyo gapirilsa tashna bo'lib eshitganday, oshiqlar mana shunday so'zlarni eshitib rohat qiladi. Ular xaridor deyilar ekan. Soqiy degani ana shularga shu mazza qiladigan narsani ulashuvchi soqiy deyiladi. Xo'sh, kelay soqiy muhabbat jomidan may xaridor ilkina bergin payopay. Ana shu xaridor bo'lib shu mavzuda tinglaymiz deganlarga ketma-ket bergin qo'llariga. Xaridor ul erur juz niyati fard ko'ngil ko'ylagina yuqtirmaga egar. Xaridor shunday odamki, niyati bitta va bir bo'lak. U ham bo'lsa, ko'ngil ko'ylagiga chang yuqtirmaslik, kir yuqtirmaslik, pokiza tutish ko'nglini.
Demak, har bir kuylagan shunday qo'shiqlarni kuylay olgan ijodkor, demak, o'shani asl mag'zini bilishi va bilganda ham o'shani kimgadir aytib, xuddi siz kabi yetkaza bilishi kerak, tahlil qila bilishi lozim. Ha, o'zi tushunib, keyin aytsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Qo'shiqni ohangi bilan, musiqani ohangi bilan, she'rni ohangi bir-biriga uyg'un bo'ladi. Tushunib aytsa ma'nosini. Javob ber ey hofiz. U nimadir? Qizil va ko'k o'sadi. U nimadir? Oyog'i yo'q bosadi. U nimadir? Yetti daryo kezadi. Javob ber. U ekimdir. Qizil va ko'k o'sadi. U ilondir, oyog'i yo'q bosadi. U baliqdir, yetti daryo kezadi. Bali hofiz. Yana javob ber. U nimadir, yoqasi bor-u, yo'g'i yo'q. U nimadir, odam yutar, joni yo'q. U nimadir, qanoti bor-u, qoni yo'q. Javob ber. Kepelekmi dostlar, kanatı var, kanı yok, var. Rustam aka, ben tilim hali yaxshi chiqmagan payt bo'lsa kerak, lekin Rustam G'oyipovning ashulalarini yaxshi eshitganim qulog'imda qolganim. Rahmat. O'sha davraga tushlari. Men uchun katta sharaf. Menimcha bir hofizga, bir xonandaga naqadar hurmatlik, e'tiborlik ko'rsatilishi mumkin bo'lsa, ana shu ijod namunalari bilan ko'rsatilgan sizga, chunki hali hanuz xalq eslaydi. Sizni tinglovchingiz, sizni muxlisingiz bu so'zlarni qulog'idan o'tkazib ko'ngliga yozgan. Rahmat. Xudo o'nglaganda. Dar haqiqat, shunday bo'lsa ne ajab. Va o'sha paytda san'atga kirib kelishingiz deb savol bersam sal boshqacharoq bo'lar-u, lekin ustozlari izidan kelib, faqat o'sha yo'nalish sal o'zgaribroq ijod qilgansiz deb o'ylayman. Masalan, shu o'sha paytda aytishardi Sherali Jo'rayev shogirdlari yoki shu ustozlari yo'lidan deb. Ha, hozir ham shogirdiman, hozir ham shu yo'ldamiz. Aha. Ya'ni estrada zamonaviroq. Yo'q, hozirgi bolalarga boshqa iloji yo'q. O'sha paytda ham shunaqa edi shekilli. O'sha paytda shu kunni ko'zlaganmizda. A, buni qarang. Uzoqni ko'zlay bilarkansizda. Albatta. Senga bir qo'shiq aytaman, aydasan ey sarvinoz. Tushlarimda ko'raman oy yuzli jamolingni. Senga bir qo'shiq aytaman, qaydasan ey sarvinoz. Tushlarimda ko'raman oy yuzli jamolingni. Bu yorug' dunyo sen dilimdan uchindir. Bundagi go'zalliklar birga bo'lsak biz uchindir. Qancha chuqur tushsang, shuncha yuqorini ko'rasan. Masalan, chuqur tushishimga sabab bilasizmi nima? Xo'r. Ana boksyorlarda bo'y stenyu degan mashq bor-da. Soya bilan jang qilish. Jang qilish. Shuni endi bizlarga ham ishlatsa bo'ladi-ku. Qo'limga torni olib qo'shiq aytayotganda, men tasavvur qilaman-da, endi soya emas, shu 4000 ta odam o'tiribdi.
ve işti yaptım ben. Kim ular paxtakor bo'lishi mumkin, ishchi bo'lishi mumkin yoki olimlar bo'lishi mumkin yoki studentlar bo'lishi mumkin. Men bir kuni shu 4000 ta odam hammasi avliyolar dedim-da, kelgan. Ibn Sino, Alisher Navoiy, Beruniy, Naqshbandiy, G'ijduvoniy, Ahmad Yassaviy, Hosanovsakchi 4000 ga chiqadi. Shunaqa odamlarni yig'dim. Va ularga qo'shiq aytdim. Keyin ularning fikrini bilishga harakat qildim. Men ularga qo'shiq aytdim-ku. Aha. Ular nima fikr bildirdi men aytgan qo'shig'imga? Xo'sh, buni aytmayman, bu sir. Faqat bitta narsani aytaman. Ularning fikrini bilish uchun ularning hayotini o'rganishim kerak bo'ldi. Shundan keyin men chuqur tarixga tushib, ularni o'rgana boshladim. Hammasini emas, bir 5 ta 6 tasini shu o'rganyapman, haligacha o'rganaman. Qarang, bular hammasi bir xil. Yo'li ham bitta. Maqsadi ham bitta. Masalan, Rumiyni o'qisangiz, Faridini, Attorni, Mantiqut Toyirni o'zi, Alisher Navoiyni, Lisanut Toyirni o'qisangiz, maqsad bitta. Hammasida. Mana shu men aytayotganlarida. Demak, hozir 4000 tani hammasini maqsadi bitta bo'lib chiqadi agar. Mushohada qilsak. Yaxshi, Rustam aka, qarang. Siz san'atga kirib kelgan paytingizda, ijodingizni boshlagan paytingizda shart-sharoit ham, tomoshabinning fikri ham balki va san'atni o'zi ham sal boshqacharoq edi. Bugungi kundan juda farqli edi. Yomon adashyapmanmi? Yo'q, to'g'ri. To'g'ri. Juda farqli edi. Hozirgichalik shiddat yo'qmidi. Sanoqli va ardoqli san'atkorlarimiz bo'lardi va ular yaratayotgan qo'shiqlar ham masalan ustoz Sherali Jo'rayev konsert bersalar ham eski qo'shiqlardan aytilardi-da, keyin o'rtada ana endi yangi qo'shiq deganda zal tik turib qarsakchalardi. Bugungi kunda umuman boshqacha, buni aksi. Agar konsert dasturida 15 ta 20 ta qo'shiq qilinadi, o'rtasida ana endi eski hitlardan, eski qo'shiqlardan deyiladi. Qarang, juda ham bir-biriga teskari. U vaqtda sanoqli qo'shiqchilar bo'lar dedingiz, ardoqli dedingiz, to'g'rimi? Barmoq bilan sanadik, sanagulik. Ammoviy taniydiganlar shunaqa edi. Aha. Ya'ni ularni zapisini, qo'shig'ini, kasetasini olib eshitardi. Lekin xuddi bugunga o'xshab har xil qalang'i qasang'ir qo'shiqchilar o'sha vaqtda ham ko'p edi. Faqat ularni radioga chiqarmas edi. Televideniyaga chiqarmas edi. Fonogramma degan narsa umuman yo'q edi u vaqtda. Faqat shu televideniyaga chiqish uchun radioga kelib yozib ketish mumkin. Shunga qaramasdan qalang'i qasang'ilar ham chiqardi. Ular faqat ular ham qo'l bilan sanag'ulikda pul oldi berdi bo'lmas edi. Qo'shiqchilar radio televideniyada. Hozir puling bo'lsa, bitta qo'shiqchi bor, umuman jonli qo'shiq aytsa-chi, sozga ham tushmaydi, ohangi ham, ovozi ham umuman boshqacha. Kim u? Endi bu sir. Bo'lsa sirlaringiz ko'p ekan-da. Men hech kimnichi shaxsiga qattiq tekkim yo'q hozir. I xafa qilgim ham kelmayapti. Ha, to'g'ri qilasiz. Ko'pda biz ikkida yuramiz-ku studiyada. Masalan, hozir studiya shunday rivojlangan, kelib men shunaqaman. Mana meni qo'shiqni she'ri. Menga bitta qo'shiq kerak desa, bo'ldi deydi-da, shuncha to'la pulini to'lasa, qo'shiq yasab, bo'ldi. Tayyor fonogrammaga og'zini qimirlatib turadigan darajada texnika rivojlanib ketganda hozir. Shuning uchun bir saralash anaqa komissiyasimi, konkursimi bir nima o'tkazilsa yaxshi bo'lardi-da. Masalan, fonogrammani aytma, fonogramma o'q degan foydasi yo'q. Bir nima o'ylab topish kerakki, shu qo'shiqchilar masalan, hozir menga o'xshab, o'zi qotirib qo'ymasam ham asbobini olib kelib, bo'lmasa sozandasini olib kelib, jonli qo'shiq aytib berish kerakda. Unda eshitamiz. Hozirmi? Hozirda. Mayli. Qo'ldan kelgancha-da. Albatta. Siz qo'ldan kelgancha deb juda kamtarlik qilyapsiz, chog'ir ustam aka. Yo'q, yo'q. Siz menga mani ko'zim bilan qarang. Iloji bo'lganda edi. Ha, yaxshi. Kelay soqi Muhabbat jomidan may xaridor ilkina bergil payopay xaridor ul erur
Cüz niyeti fert Könül köyle yine Yuktur megey gert Kayu halette Bulsa irte yok geç Halafi hükmü mahbu etme gey Bu yolunu berçesin tey kılgan erler Rıza birmek makam alası derler Eğer her künde içse zehir ayağın Süyüklik bendesi çetmez kabağın Kişi kim rızalik namında bolsa Kılır şükür ajdaha kamında bolsa Rıza ayvanıda topkan kişi co Demez va babı afet bulsa hem va Keley saki Muhabbet camiden mey Haridar ilkine bir yıl peyafey Güzel, teşekkür Hala suhbat boshlanishidan oldingi suhbatimizda qo'shiqchilarni san'atkor deb bo'ladimi yo'qmi bilmadim dedingiz. Nima uchun bunaqa fikr? Chunki mana quruvchilik bor-ku, quruvchilik. Xo'sh. Kasb hunar ro'yxatida quruvchilik bor ekan kasbi. Mhm. Masalan, Samarqanddagi qurilgan baland uylar bor-ku, tarixiy. Yodgorliklar, aha. Yodgorliklarimiz. Ana undagi naqshlarni, ana u devorlarni, g'ishlarni joylashtirishni san'at desa bo'ladi. Chunki quruvchilar kasb-hunar ro'yxatida bor ekanda, uni kasbi quruvchi. San'at darajasida imorat qurgan. Yoki tikuvchi. Shunday kiyim tikadi, endi san'at darajasiga olib chiqqanda. Qo'shiqchi degan kasb bor ekanmi? Musiqachi degan kasb bormi yo'qmi bilmayman, lekin kasb hunar ro'yxati degan joyda u ro'yxatda qo'shiqchi ham yo'q, musiqachi ham yo'q. Chunki bu ishlar kasb hunar ro'yxatida yo'q. Kirmas ekanda demak kasbga. Bu kasb deyilmasa kerak. Hozir siz kasb haqida aytdingiz, naqqosh quruvchini aytdingizki, san'at darajasida shu yodgorlik qurgan, shu binoni barpo qilgan uni san'atkor desa bo'ladi dedingiz. Qo'shiqchini kim deyish kerak bo'lmasa? Qo'shiqchi baqirib pul topuvchi. O'zingizchi? Men xuddi shu baqirib pul topuvchiman. Bir qarashda juda ham o'zingizga tanqidiy nazar bilan qaraysiz. Bir qarashda juda ham bu suhbatdan oldingi suhbatimizda baland nigoh bilan ham qaraganga o'xshaysiz. Baland nigoh bilan qaraganim Biz xalqqacha haqiqatni gapirmasak kim gapiradi? Masalan, qarang. Men 1977, 1978, 79, 80, 81larda men Toshkentda aynan mana shu musiqa qo'shiq aytishni o'rganish uchun o'qidim. Qayerda? Madaniyat aqrti texnikumidan boshladim. Aha. Xo'sh, shu madaniyat aqrti texnikum bilan tugatdim. Agar o'qish bunaqa bo'lsa, menga bu yetadi dedim-da. Mana qarang, shu o'qishga kirganimdan bizlarga o'rgatgan mumtoz asarlarni qarang. Avtorlarini. Xo'sh, xo'sh. Bizi, kompozitor. Gayden. Xo'sh. Bach. Mozart. Chaykovskiy. Faqat shularning asarini o'rgandik-da. Yo, Mozart, Bach, Chaykovskiylar butun dunyo tan olgan kompozitorlar. Qana qilib o'rganmaslik mumkin? Shu sohada ishlayman degan odam uchun adashayotgan bo'lishi mumkin. O'rganganimga norozi emasman. Xo'sh. Roziman. Ular 15-16 va 18 bugungi kungacha ijod qilib yashab o'tgan odamlar-da. Bittasi shved, bittasi nemis, bittasi u, bittasi bu. Shularning ichida bitta kompozitor yo'q.
Qo'shnazar Qo'shmoqov deganda. Noroziligingiz to'g'ri deb o'yladim. Ana shular, masalan, Ibn Sino bitta so'z bilan fard qarang, u masalan boshqa bir buyuk insonlarning bitta kitobini Ibn Sino bitta fardiga to'g'ri kelmaydi-da, salmog'iga. Qarang. 980 yil tug'ilgan. 9-chi asrning oxirida. Hozir 21-chi asr bo'lsa, 12 asr oldin. Unda Bagham, Gaydn ham, Mozart ham ular yo'q edi-da, endi Paganinlar yo'q edi. Shunda nima degan? Haq jahonning jonidir, badandir jahon. Hozir meditsina degan so'z Ibn Sinodan shakllanib, shu meditsina paydo bo'lgan deydi. Masalan, algebra, aljabr al-Xorazmiydan shakllanib algebra bo'lib kelgan deydi. Ular qachon yashagan, to'g'rimi? Shunday ulug' aytaversak ko'p har sohada bizlar bu hududda. Shunday buyuk insonlarni, dun jahon ilmiga ustun bo'lib turgan insonlarni tug'ib yaratib bergan xalq. Nahotki bitta kompozitor yaratib bera olmadi deb o'ylaysiz? Yo, endi bu o'zi aytayotganda o'tgan asrdagi 1977-78 yillarda bo'lgan voqea. Bugungi kun darsliklari umuman boshqacha. Konservatoriyada ham bugungi kunda o'zimizni kompozitorlarimizni, bastakorlarimizni ijodlari, hayotlari. Nima yashirgan ekan bizlarda? O'sha paytda bo'lishi mumkin. Shu Bach davrida yashab o'tgan bizlarda ham xuddi shunaqa bir kompozitor bormi? Masalan, Bachni butun dunyo taniydi-da, butun dunyo asarini biladi, eshitgan ham, eshittirgan ham va ijro qiladi-da. Bizlardan masalan, men taniydiganlardan bitta Turg'un Almatovni taniyman. Shunaqa buyuk ijodkor. 600 yil, 700 yil oldin bo'lgan bizda shunaqa. Hozir programmalarda kiritilgan deyapsiz-ku, o'zimizni xalq anaqa kompozitor. Haqiqatda kiritilgan, endi o'sha davrda yashagan bular? 15-16 asrda kim kiritilganini haqiqatda bilmayman, sabab konservatoriyada o'qimaganman. Keling, bunday qilaylik. Bu mavzu xonda. Men ham oxiriga yetmaganman, siz ham keling. Lekin men sizni yetgansiz deb o'ylovdim. O'zingiz bilib, xohlab, istab kirgansiz-ku san'atga. Ha, yo'q, men san'at jinnisiman. Men tug'ma qo'shiqchiman. San'at jinnisi, qo'shiq jinnisiman. Endi rost qo'shiqchi bo'lib qoldimmi? Nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak ekan har bitta qo'shiqqa va har bitta bosgan qadamga va har bitta aytilgan so'zga. Aha. Shunga qo'ldan kelgancha amal qilishga harakat qilyapman. Mani kofir etmoq emasdir oson. 100 yilda bir kelar mani kabi inson. Yar meni kofir deb qilsangiz gumon. Demak bu dunyoda yo'qdir musulmon. Bir qo'lda Qur'on u bittasida jon. Yohida halolmiz, yohida harom. Feruza gumbazli osmon ostida na shin musulmonmiz na kofiru tamom. Bugun men gaplashib turgan Rustam G'oyipov o'sha 80-chi yillarda, 80-chi 90-chi yillar atrofida davraga tush o'sha bir qator hitlarini eng jarangdor, eng o'sha o'zini davrini titrata olgan qo'shiqlarni kuylagan Rustam G'oyipovdan anchayin farqli. Buni men shaxsan siz bilan suhbatda bo'lib o'sha payt bilmaganman. Siz haqingizdagi gap-so'zlardan, chunki mashhurlari ketidan hamisha gap yuradi. Rustam G'oyipov, Rustam G'oyipov deb gaplashganda, siz haqingizda menimcha juda ko'pchilik to'yiga bir marta chaqirishi ham orzu havas qilganlar juda ham ko'p bo'lgan. Kimdir yetgan, kimdir yetmagan bu orzusiga. Yo'q, nimaga? Hozir haqida gapirilmayapti, o'sha payt haqida gapirilyapti. Hozirgi kunni mavzusi u alohida. Aytyapsizki, hozirgi Rustam G'oyipov bilan u Rustamov juda fikr qildi. Ijodda emas. Sizni fikrlashingizda, sizni dunyo qarashingizda, umuman o'zingizni tutishingizda farq katta. Bilasizmi nima? U vaqtda Rustamov yoshini xolidida. Aha. Sal shabada esa yaqqa buyoqqa og'ib ketardi. Vatanim gulim, sizlar barmoy yigit,
vatanım gülen sizler. Barna yigit şu kızlar. Zamanında azat kuş, devre götüş, devre götüş. Zamanında azat kuş, devre götüş, devre götüş. Eng mashhurlardan biri aytuvdi, shunaqa gapi bor edi. Men ko'p narsani ustozlardan o'rganganman, lekin yangi narsalarni ko'proq shogirdlardan o'rganyapman. Shogirdlarimdan degandi. Bu gap naqadar to'g'ri? Ularga to'g'ri bo'lishi mumkin. Siz uchun demoqchiman. Men uchun ustoz shogird degan juda jiddiy masala. Aha. Ustoz shogirdiga o'rgatgan har bitta narsasiga mas'ul. Bu dunyoyu u dunyo javobgar. Masalan, meni ustoz bo'lishga haqqim yo'q. Nimaga? Nima uchun deganda ustozlarning o'zining kodeksi bor-da. Masalan, bitta kitobni o'qib qoldim. Ustozlik qilish uchun odamda 5 ta sifat bo'lishi shart ekan, mukammal. Hali yuqorida biz siz bilan aytdik-ku, u kundagi san'at bilan bu kundagi san'atni farqi ancha katta dedik. Bu gapni to'g'rirog'i siz aytdingiz. Farqi nimada deb so'ramoqchi emasman, lekin shunaqa deyish mumkin bo'lsa, agar san'at bilan bugungi kundagi shou biznesi farqi nimada? Eslaganimizda farqi yo'q umuman dedim-da sizga. Aha. Chunki o'sha vaqtda ham qalang'i qasang'ir qo'shiqchilar ko'p edi. Yaxshi xalq sevib eshitadiganlar barmoq bilan sanaladigan darajada edi-da. U vaqtda radioga chiqarmas edi. Aha. Televideniyaga chiqarmas edi. Unaqa o'zini yasama qo'shiq yasay olmas edi. Demak, demoqchisizki, avvalgidan ham battarlashgan, yomonlashgan holat demoqchisiz. Yomonlashgan tomoni shuki, mana bu barmoq bilan sanaydigan, xalq sevadigan qo'shiqchining yonida xuddi shunaqa qo'shiqchi turibdiki, televizorda, radioda bir xilda, bir-biridan qolishadigan joyi yo'q. Lekin jonli ijroga chaqirib, ikkalasini aytdirsang, it bilan tuyadek farqi bor. Bir-biriga. Deydilar, it hurar o'tadi karvon, ranju malomatda yonmasin joning. Lekin alam qilar ekan bir umr giryon, itlar orasidan o'tsa karvoning. Xullas, bularni ichidachi o'tkizib qo'yib, qani san asbobingni olda, ayt. Endi san ayt desang, shunda xalq biladi. Bu bizlarni Alisher Navoiy bobomizni bizga tashlab ketgan xazinaning ichida shunday boylik borki, shuni bizlar olishga harakat qilishimiz kerak. Yo'q, bizlarda qo'shiqchi bo'lib tanildimi, u eng qimmat baho mashinani haydab chiqish kerak televizorga. Yoki operatorlarni uyiga chaqirib, imoratini ko'rsatish kerak. U qaysi beti bilan bu narsani ko'rsatyapti, kimga ko'rsatyapsan? Nimangni ko'rsatyapsan? Sen qo'shig'ingni ko'rsat. Nima ijro qilyapsan? Musiqangni chal, nima chalyapsan-da xalqqa? Xalq tushunsin. Mana shu ekan buni bizlarga beradigan mehnatini mahsuloti. Yo'q. Jonli ijroda kuylay oladigan deb bir necha marta aytdingiz hozir gapingizda.
Haqiqatda bugungi kunda jonli ijroda qo'shiq kuylab beradiganlar u qadar ko'p emasda. Sizning gapingizda ham jon bor. Mana hozir siz bilan radio studiyada o'tiramiz. Mana shu musiqiy playlistimizda ketayotgan qo'shiqlari hammasini ham ijrochilari hamma qo'shig'ini ham o'zinikini ham hattoki jonli ijro etib bera olmasligi mumkin. Bunda haqiqat ko'p mubolag'adan ko'ra. Lekin fonogrammaga ham san'atkorlar o'zlari aybdor emasmikin shu narsani tomoshabinlarga shuni o'rgatib qo'yishdi. Ular san'atkor deb bo'lmaydi, ularni qo'shiqchi dedimmi? Ular biznesmen. Ha. Endi to'g'ri-da, shou biznes deyilgandan keyin biznesmen bo'ladi. Yana Alisher Navoiy hazratlariga qaytaveraylik. Ha. Alisher Navoiy 60 yoshlarida yozgan ekan Lisanut Tayrinda Xush tili degan asarini. U asarni yozishdan maqsad Murod to'g'ri yo'lni ko'rsatish. Masalan, Durdona shunday bebaho gavharlar borki, xazinaning ichida. Hozirgi beradigan savolimga oldindan uzr so'rayman. Mana shu bizni telekanalimiz atrofida yuradigan va o'zimiz tanishlar orasidan Rustam G'oyipov haqida fikrlarini so'radim. Menga qiziq edi bu. Sizga qiziq bo'lmasligi mumkin, lekin menga qiziq edi. Menga qizig'i qancha yolg'on, qancha tuhmatlar qilibdi eshitdagi chiqar. Yo'q, sizga hech kim tuhmat qilgan yo'q. Nimaga endi darrov kimdir sizga tuhmat qilish kerak? Tomoshabinlarni va tinglovchilarning fikrini bilishga qiziqdim. Bilmadim, savol aytishimdan oldin sizga yoqmasligini ko'ryapman. 18-20 yoshgacha bo'lgan hamyurtlarimizdan u qadar ko'pchilik sizni tanimas ekan. Sizni taniydigan va san'atingizni biladiganlar ko'pchiligi 30 dan yuqori ekan. Buni qanaqa baholaysiz? Men buni shunday baholaymanki, meni yaxshi ko'radigan 7 yashar, 2 yashar, 6 oylik, 10 yashar, 20 yashar muxlislarim ko'p. Ular meni tanimasligiga aybdor emasman. To'g'ri. Hozir informatsiya shunday kuchayib ketganki, masalan, meni diskimni eshitganlar yoki intervyumni eshitgan yoshlar sizni intervyungizni ko'rdik deyapti. O'sha intervyuni ko'rib tanigan aslida ular, chunki yosh bolalar, sizning qo'shiqlaringiz bilan katta bo'lganlar emas-da. Sizning qo'shiqlaringizni haqiqatda eshitgan, bilganlar ular 30 yoshdan yuqori. Masalan, bizlarda radio televideniyadachi, bizlar kelsak o'zlarining shartini qo'yib qo'yadi-da, xohlasang ham ularning shartiga o'ynaysan, xohlamasang ham. O'zi bizlar shart qo'yishimiz kerak radio televideniyaga. Bizlarga shunaqa sharoit qilib bersang, bizlar borib televideniyaga suratga tushishimiz mumkin. Nima uchundir sizga berilayotgan savollarni ko'pincha og'ir olasiz, Rustam aka? Men juda ham harakat qildim va qilyapman. Sizga og'ir kelmaydigan savollar berishga. Men siz haqiqatgo'y inson bo'lgani uchun siz bilan ochiq gaplashishni ochiq xohlagan edim. Masalan, yoshlar nimani taniydi? Ularga qimmatbaho mashina bo'lsa, chiqib, Michael Jacksonga o'xshab monaqa qilib o'ynab bersa, lekinchi shu yoshlarga bizlarni yaxshilab tushuntirsa, ular bizlarni yaxshi ko'radi. Egaylab bergan porloq tonishing bor. Menga ilm ila donishlik. Nadir Yürür izzette nadan Ahli devlet Eler oldu de darış Ahlidir hal Ahlidir hal Geyler kim kitabindir hazini Saturnan kayda bozor kayda bozor Rustam aka o'z vaqtida davraga tush qo'shig'i yillar davomida hit darajasida bo'lgan. Agar o'sha paytda hit parad degan narsa bo'lganda 5 yil 6 yil birinchi o'rni hech kimga bermagan bo'lardi. Lekin bugungi kunda qo'shiqchilikda unaqa emas. Bitta qo'shiq bir oy davomida yoki 2 oy davomida hit darajasida hammani tiliga tushi juda ham qiyin. Bu qo'shiqchi ko'pligidanmi, qo'shiq ko'pligidanmi yoki tomoshabin tinglovchini talabi juda ham yengilroq bo'lib qolganidanmi? Yo'q, masalan, qora sochi jamalak. Bu bizning hit qo'shig'imiz. Aha. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi hitda? Ikkinchisi qo'zg'alur.
qilg'ali yuz ming ko'ngullarni parishon qo'zg'alur. Bu bizning xalqimizning ichidagi hozirgi hit qo'shiqlarimiz bizlar. Hozirgi kundagi. Hozirgi kundagi. Endi televizordan bermasligi, radiodan chiqarmasligi men ishim yo'q bilan. Lekin xalqimizning ichida shu ikkita qo'shig'imiz hit. Xohlaysizmi, xohlamaysiz? Nimaga kim televizordan bermaydi, kim radiodan bermaydi? Hit barat, hit barat deb qo'yadi-ku, mana bugun mana qo'shiqchini qo'shig'i bugun hit barat shunaqa o'rnadi deb gaplashadi-ku. Shunaqa joyda yo'q bo'lishiga qaramay, xalqning ichida ana shu hit deb qo'yayotganlar hit emas xalqning ichida. Lekin bizning shu ikkita qo'shig'imiz bugungi kunda hit. Ular senga bir umr yo'ldosh. Sodiq hamroh tabin tutarlar. Qabring uzra eksalar ham bosh. Xato qilishing tutarlar. Qabring uzra eksa ham bosh. Xato qilishing tutarlar. Shundaylar bor senga aylar. Do'stman deya qo'lim tutarlar. Lekin har o'zim qadamim poylab. Xato qilishing tutarlar. Lekin har o'zim qadamim poylab. Xato qilishing tutarlar. Siz bilan qo'shiqchilik haqida gaplashdik, shou biznes va biznesmenlar haqida gaplashdik, jonli ijro haqida ham birozgina gaplashdik. Rustam G'oyipov o'zini qaysi xatosini kechira olmaydi? Men hamma xatoimni kechira bilaman. O'zingizni xatoingizni? Oson kechirasizmi shunaqa? Oson kechirishga harakat qilaman. Ba'zi bir xatolarim cho'ziladi, masalan, bir kunga cho'zilishi mumkin. Lekin baribir kechiraman o'zimni. Qaysi ishingizdan afsus qilasiz san'atdagi? Afsus qiladiganim endi baribir shuku yalqovligimdan. Men bundan ham ko'proq qo'shiq aytishim mumkin edi. Bundan ham yaxshiroq aytishga qodirman-da o'zi mehnat qilsam. Shu mehnatdan qochishim, har xil nafsimga berilib vaqtni bekor o'tkazishimdan afsuslanaman. Mana ertadan boshlayman deyman, 20 yil bo'pti shu gapni aytganimga. Hali hozir ham aytaman, ertadan boshlayman deyman, yana o'sha ahvol. Bugun o'zingizga o'zingiz qo'ygan talab qanaqa Rustam aka? Talab shu ko'nglimda bir 20 tacha qo'shiq bor, shuni aytib o'tishim kerak xalqqa. Ulgurishim kerak shuni aytishga. Talabim shu. Aytayapman-ku, kuniga talab qo'yaman o'zimga, lekin bajarmayman 20 yildan beri. Lekin agar mehnat qilsam, harakat qilsam, yaxshi qo'shiqlar chiqadi yana. Ovozim ham yaxshi jaranglaydi. Insonning atrof muhiti, uni do'stlari, yaqinlari insonning ichki dunyosini o'zgarishiga xizmat qila oladimi? Eng katta ta'sirini o'shalar qiladi o'zgarishiga. Yoki oqaradi yoki qorayadi. Kimni tanqidini ko'tara olasiz? Hozirgi gaplarimdan bildimki, savollarimdan tanqidni u qadar xush ko'rmaysiz. Tanqidni xush ko'raman. Yoqmasa ham. Adolatli. Bo'lsa men jonim bilan xuddi yog'ni nonga surib yutvarganda yutvaraman u tanqidni maza qilib. Adolatli bo'lsa bo'ldi. Bizlarga o'xshagan ochiq so'z va shunaqa adolatli insonlarni ko'proq chaqirsangiz, xalq shuni xohlaydi. O'zingiz adolatlimisiz? Men aytdim-ku boya, xato qilish ayb emas, xatoni tan olmaslik ayb. Men adolatli bo'lishga harakat qilaman, lekin adolatli emasman. Juda ham ko'pchilik mani hamkasblarim siz bilan suhbat qilishni juda ham xohlashadi-yu, lekin ularni nimadir cho'chitar ekan. O'sha nima deb o'ylaysiz Rustam aka? O'sha ularni mafkurasi juda qisqa doira, kichkina doira ekanligi cho'chitadi. Keyin ularni hayot, kundalik hayoti umuman boshqa yo'nalishga yo'naltirilgan, shu cho'chitadi. Keyin men ularni sirlarini ochib tashlashim mumkin. Ana shu uchta narsa cho'chitadi ularni asosan. Yana narsalar cho'chitishi mumkin. Chunki men
rasmiy bunaqa joylarda ishlamasam ham bunaqa joyda ishlaydiganlar nima qilish kerakligini bilamanda. Birontasi qilmaydi. Birinchi qo'shig'ingiz qaysi bo'lgan? Sizni Rustam G'oyipov qilib tanitgan. Meni Rustam G'oyipov qilib tanitgan qo'shig'im birinchi tilla uzuk bo'lgan. 1984-yil biz O'zbekiston bo'ylab to'yma-to'y yura boshlaganmiz 22 yoshimda. Shunda tilla uzuk chiqqan edi. Xo'p, ajoyib yurtimiz bor. Keyin go'zal qiz kuylading, tinglab u boradi. Keyin 3 yildagim davraga tushib chiqdi, oydan go'zal chiqdi. Qorong'u kechada ko'kka ko'z tikib. Eng yorug' yulduzdan seni so'raman. Bu yulduz uyanib boshini egib. Aytadur meni uni tushda ko'r. Rustam aka, o'ylaymanki, bugungi suhbat siz bilan bizni tanishuvimiz bo'ldi. Ha. Bundan keyin yangi ijod namunalari bilan albatta sizni kutamiz. Rahmat, sizga o'xshagan shunaqa suhbatlashuvchilar mana shu eshitirish ko'rsatuvini olib boradiganlar ko'paysin, ilohim. Xalqimizga ikki dunyo baxt saodatini tilab, Rustam G'oyipov. FM Riziki 7, Vodiy Sadosi radiosi va Zo'r TV kanali tomonidan taqdim etiladigan siz bilan loyihasi edi. O'sha siz sevgan, biz sevgan afsonaviy Rustam G'oyipov bilan suhbatda bo'ldik. Siz bilan yana uchrashguncha deya xayrlashamiz. Omon bo'ling. Rahmat. Rahmat Rustam aka, bugungi suhbat uchun. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Agar yaxshi yomon gapirib yuborgan bo'lsam, kechiringlar. Yo'q, hammasi joyida, go'zal, yaxshi. Rahmat.